Kufluyum avayam ben. Mehman geldim. Yok hali. Kızla karış ol yanına. Ben vaxtıda geldim, rovnu üçte. Mehman yok. Ayı sen de bildiğin şu an bizi intakke çakırı, bu yaka çakır değil. Ona kadar insan mı sıkı? Ona kadar olmadı. Kaysar değiştin, no karakterin oturucu da kıyın değişmedi. Akep kaldırı şeker. Buldum. Kırmattım. Söyle kaç. %150'likte hanedandı, bir haftada satıp tüketemiz. Reklama ki cüde katta pul umumen diğerini mecretmeyeyim ben. Sarık bala gibi de siz yüzüp yaptınız. Boy buluş digen ne mi digen? Fakat sahavat işlemiydi ki, doğru. Sizden Murat Nazarov bu sıfatki cevap vererdi mi Starhouse'da güyüler? Bu savarla cevap veremezsem kere. Ulan Murat bildiğiniz yaşaydı, siz de mi Starhouse'da yaşayınız? Toyumla aldın, Uzbekistan'a gelip yaşayayım ben de falan kılma gelin bu yanına. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Marat aka, bizga yo'q demaganingizga rahmat. Shanba kuni vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat sizga. Bugungi suhbatimiz ochiq-oydin bo'ladi. Iloji bo'lsa bizga hammasini aytib berasiz. Va iloji boricha oila temasida mavzu ko'proq tadbirkorlik va marketing haqida suhbat olib boramiz bilan. O'zbekistonga yangi kelib ikkita biznes boshlash, ya'ni Starhouse va Roma pizzalar. Neç pul mablağ ketken? Demek Uzbekistan'a gelişimdeki bu birinci biznes emez. Bu bir neşe başka bir Yunan işle deyem hareket görgemiz Uzbekistan'a. Bu en okşagen proyektlerden iki tersi. Şu şençünem, hoganlarını yığıştırıp hazır. Hemen rak anakanı mediydi. Vniman yani o şey iki de proyekti haratkenmiz. Başka proyektlerimizden var. Da haklısı Razrabotka'da. Sizde muhşamagen layıhalar var mı? Böyle şey. Qanaqa nimalar ko'rgansiz? Juda ko'p. Agar u eng boshidan ana qilsa, menimcha vaqtimiz yetmasa kerak. O'sha bu eng xato deb o'ylayman, lekin misol uchun mana narsa-da, menda shu fikr keyin paydo bo'lgan. Ayniqsa shu O'zbekistonda o'zimizda shunaqa bir narsa borki, misol uchun qaysidir biznes zo'r rivojlansa, shu biznes qilishni niyat qilib yurgan odamlar birdaniga o'sha ish qilib ko'rgisi keladi. Vaholanki, o'shanga yarasha ilmi yo bir navıkları bulması yani. O'zi aslında biznes qilishlikda yo'li bor-da. Yo siz agar siz zo'r investor bo'lsangiz, juda ham kuchli mutaxassislar ham bor bu dunyoda. Masalan, o'sha yo'nalish bo'yicha eng kuchli mutaxassislarni olib kelib ishlatib qilsa ham bo'ladi. Lekin bizda shunaqa yo'lni tanlashgan ham o'zi shu investor bo'ladi. Agar puli bo'lsa, bo'lmasam kredit yoki boshqa kimnidir jalb qiladi. U hali yo o'xshaydi, yo o'xshamaydigan proyekt uchun qo'rqmasdan hech qanaqangi bir bozor o'rganmagan holda hech qanaqangi aniq bir prognozlar siz kimnidir tortishga ham qo'rqishmaydi. Uni pulini avvallab olgandan keyin o'sha proyektni o'zi qilmoqchi bo'ladi. Keyin 99% unda 9% o'xshamasligi aniq bo'ladi. Menda xuddi shunaqa narsa bo'lgan. Siz o'sha xatoni qilgansiz. Men qilganman. Men endi kimdandir pul olmaganman. Menda eng achinarlisi ham shunda. Men o'zimni sarmoyalarimdan yoshligimdan ishlaganman. Yiqqan pulimni har doim qanaqadir proyektlarga kichkina yoki katta shu pulim bir joyda turmasligi uchun har doim investitsiya qilib qilganman va o'shanda ham bo'lgan o'xshagan proyektlarim bo'lgan. O'xshamagan yoki endi boshlagan proyektlarim bo'lgan va o'sha yaxshi pul keltirib turadigan stabil biznesim ham qolgan o'xshamaydigan, yaxshi yurmaydigan bizneslarimni pokrivat qilib yurgan va menda o'sha paytda masalan moliyaviy savodxonlik uncha zo'r bo'lmagan, finans tomonidan tushunmaganim uchun ishlarim zo'r deb yururganman, lekin shu boshqa biznes yamalarini yopib yurgan va общий fonda o'sha ishlab turgan biznesimni men farqlay olmaganman, shu bu yaxshi, bu yomon demaganligim uchun keyin o'sha yaxshi ishlab turgan biznesim ham boraketin pasaygan, stabilnost yo'qolgan. Sizda 2018-yil beton biznesida edingiz, to'g'rimi? Men birinchi kelganimda shunaqa bo'lgan. Endi u biznes meniki bo'lmagan. Bu hamkorlikda qilingan biznes bo'lgan, bir tanishim bilan Moskva shahrida yashaganman oldin. U yerda qurilish ishlari bilan shug'ullanganman va qurilishdan tashqari men davlat ishida ham ishlaganman u yoqda. Media sohasida ham bir ikkita proyektlarim bo'lgan, shu har xil konsertlarni organizovat qilganmiz. Hamma protsessga harakat qilganman, o'zim qilishga bo'ldi. Hatto oyim ham shunda bo'lgan. Eng o'xshagani qurilish bo'lgan ekan. Men keyin o'tirib analiz qilganman. Men hayotda o'zi kimman va nima menda navıklar bor va nima menda o'xshayapti deb keyin sarf hisob qilganman. Nimaga qilganman? Chunki o'sha to'yimdan oldin bir 6 oycha oldin
3'te işlep dururken proyektim ben bankrot bulgen. Cüdeyim kattı bana udar bulgen ama üyde oturup kanakayla depresiye geçip koyuyorum. Ben hatalarımı yakında düşündüm de. Şimdi belki, leken en kızı o şende ben en akıllı adam ben de böyle gelmem dünyadaki. Hazırım şuna kadar böyleyim ben. Belki ben 1-2 yıldan kegin hazır ki halatımı koyup belki külgüm gelişi mümkün. Hazır. Depresiya bankrotdagi insonga 3ta maslahat edi. Maslahat beraman, agarda siz bankrot bo'lsangiz, juda ham siqilish kerak emas bu narsadan. Bu juda ham katta povod все пересмотреть, hamma narsani sarhisob qilib, xatolarni tushunib, ozgina o'zini ustida ishlab va balkim boshqa yo'nalishda, balkim o'sha yo'nalishda qaytadan, misol uchun maslahat qilgan holda spetsialistlar bilan qayta ko'rib chiqishi birinchi bir qadami bo'ladi bu narsa. Men shuni maslahat berardimki, shu yo'nalish bo'yicha mutaxassislarni topib albatta proyekt menejerlar qo'yib, o'zi uyalmasdan qaytadan o'qib, o'rganib, o'sha biznesi yoki boshqa biznes bo'lsa ham, shu qaytadan qilgan xatolarini bir ko'rib chiqqan holda, masalan, nima xatolarga yo'l qo'ygan bo'lsa, maslahat qilgan holda o'sha yana pastroq pog'onadan yana chiqib borgani ma'qul deb o'ylayman. Menda shunaqa bo'lgan. Bo'lgan. Endi demak, siz o'z yo'nalishingiz topdim deb bilasizmi? Qurilish bilan pitsa ikki xil yo'nalishmi? Endi men investormanda. Masalan, balkim ertaga atom reaktor ishlab chiqarishim mumkin yoki boshqa narsa. Agar u bozorbob bo'lsa, talab katta bo'lsa produktga va men o'sha demak bozorda deylik, mendan tashqari yana bir nechta odam o'sha produktni berib turibdi, mahsulotni. Mani mahsulotim nima bilandir ajralsa va qanaqadir yechimlar bersa iste'molchi uchun, albatta bu proyektni olib chiqishim mumkin yo'nalishidan qat'i nazar. U meditsina bo'lsin. Yo'q, men investorman va lekin chuqur o'rganaman. O'sha xatolarim shunda bo'lgan, men bilmagan yo'nalishlarimga pul tikkanman. O'sha 2018-yil, 2017-yilgi bu o'sha voqealardan keyin men hayotimni qayta ko'rib chiqqanman. Umuman yashash tarzidan tortib biznes, hamma narsani men qayta ko'rib chiqqanman o'sha pay, o'sha periodda va men noldan hayotimni qaytadan boshlaganman. Sizdan intervyu olishimni aytganimda ko'pchilik inson qaysar dedi. Qaysar inson uchun o'z xatolarini haqiqatda tan olish bu qanaqa ish? Qiyin bo'lsa kerak. Endi o'sha vaqtda qiyin bo'ladi. Hech kim yetmaysiz-ku. Buni men aytayotganimdan maqsad men xatoyimni to'g'rilab bo'lganim uchun aytayapman. O'sha vaqtida og'riq balesmi o'sha paytda baribir chiqib kimgadir yoki daje yaqinlaringizga men xato qilib qo'ydim demaysiz. Siz o'zingiz tushunasiz, u xatoni o'zingiz qilgansiz. U xatoni birinchi o'rinda yechim topasiz. Xatoni yechimini topganingizdan keyin u kechirimli bo'ladi. Siz o'sha xatoni yechimini topganingizdan keyin. Hozir xato qilishdan qo'rqasizmi? Xato qilishdan qo'rqmaydigan odam bo'lmasa kerak. Hamma narsani qayta ko'rib chiqqanimda mani yaxshi taraflarim ham bo'lganda. Eng qizig'i men faqat qaysarligim uchun yoki o'quvsizligim uchun o'xshamagan emas. Bizneslar ko'pincha ishonuvchan bo'lganman, ko'ngilchanglik qilganman va qayerdadir silishga qattiq qo'llik qilganman. Keragidan ortiq perigibat qilasiz-ku, shunaqa bo'lib ketgan xodimlar bilan, oila a'zolarim bilan, partnyorlar bilan. Hozirgi kunda men harakat qilaman, ideal odamman deya olmayman. Bo'lganmi? Bo'ldi. O'zbekiston bozori meniki emas ekan. Men Moskvada yaxshigina pul topayotganimda yana qaytib ketaman degan kunlar bo'lganmi? To'g'risini aytadigan bo'lsa, meni bu yoqqa kelishim qiyin bo'lgan. Chunki menda u yerda juda stabilnost bo'lgan, menda ko'p yillik biznesim bo'lgan, meni karyeram. O'zbekistonga kelib yashayman deb plan qilmagan bo'lganman. Endi har narsa o'zgarishi mumkin ekan. To'ydan keyin bu narsa keskin burilish bo'ldi. Men o'z har 2-3 oyda kelib-ketib yurganman, lekin ko'rganman O'zbekistonda o'zgarishlar bo'yapti. Kelishim kerak, nimadir qilishim kerak, qo'rqaman. Nima yana men noldan boshlayman bu yerda shuncha stabilni ishim turgan deganda, Allohning ishlari bilan hammasidan shunda ajralganman, qo'pol qilib aytganda. Va eng qizig'i meni yana xatolik bo'lib qolmasa, men bankrot bo'lib kelmaganman lekin O'zbekistonga. Eng qizig'i men 6 oyda undan zo'r qilib tiklaganman kompaniyamni. To'satdan qaror qabul qilganman, shundoq kelganmanda u biznesim boshqa yordamchilarimga tashlagan holda bu yoqqa kelib, o'sha kelganimda men shu samolyotda случайно tanishib qolganman bir inson bilan. O'sha insondan taklif tushgan, keyin biz birga o'sha beton zavodda qilganmiz. Ma'lum kelishuv asosida men ish boshlaganman ular bilan. Biznes meniki bo'lmagan, men shunchaki ish boshqaruvchi bo'lib, ish boshqaruvchi ishlab berganman 6 oy mobaynida. Samolyotda tanishmaganingizda kelib nima ish qilishingiz mumkin edi? Menimcha bu savollarga javob bera olmasam kerak, obrazni javob berishim mumkin edi. Men juda ham zo'r produktlar yaratardim, produkt topardim, birovni produktini olib yoki sotib olib, menga bunaqa narsada yaratish shart emas-da bozorda. Shunaqa zo'r produktlar bor, sota olmaydi, noto'g'ri yuritadi biznesini va o'sha biznesiga shunaqa holatlar bo'ladi, juda ham kam miqdorda pul tiksangiz ham va sizni navbatlaringiz bilan u biznes juda ham zo'r biznes bo'lib ketishi mumkin. Например, misol
Ya endi kim o'zining yo'nalishi bo'yicha masalan, menda chunki o'xshamagan produkt yaratishdi. Mana shu paytgacha yaratdi. Ishlab chiqarish sizniki emas. Siz sotishga. Yo'q, ishlab chiqarish mana hozir Roma Pizza'da biz 80% mahsulot o'zimiz ishlab chiqaramiz hozirgi kunda. Qaysi ma'noda ishlab chiqarish? Yaratish, bir masalan, mana shu chashkani yaratib turib, uni ommaga taqdim qilish meniki emas. Sababini tushuntiraman. Biznes qilish, oyga uchib chiqish, Tesla yaratish shart emas-da hozir. Biznes desa shuni tushunganman. Bir narsa yaratib kim ommaga taqdim qilib, u zo'r bo'lib sotilsa-da, men boy bo'lib ketsam. Lekin yaratganman shu paytgacha mahsulotlar. U yaratishni ham bilmaganman-da, o'rganilmagan bozor, odamlarni misol uchun ehtiyojlari o'rganilmagan, kerakmi u narsa, kerak emasmi, egoizm bo'lganda, men shuni yaratishim kerak, mana shu qizil chashkani. U kerakmi, kerak emasmi, ikkinchi savol bo'lganda. Biznes bunaqa emas ekan aslida. Biznes mana shu qizil chashka bor. Odamlarda ehtiyoj bor, faqat buni ishlab chiqaruvchisida qudrat yetmayapti buni kerakli miqdorda ishlab chiqarishga yoki qanaqadir o'zgartirishlar kiritsa undan-da zo'r bo'lishi mumkin. O'shaning uchun men shu investitsiya yo'nalishini tanlaganman. Investitsiya qilgan joylarimda men zo'r rezultat ko'rsatganman. O'shaning uchun yo'nalish men qurilish bo'lmasligi ham mumkin edi. Absolutno bu noto'g'ri narsa. Men aynan qurilish deb kelmaganman. Men shunchaki shunaqa bo'lgan, men beton zavodda yuritganman 6 oy. 6 oy mobaynida 5-6 ta quruvchi bilan tanishganman, ular bilan suhbat qilganman, ularga yordam berganman, hamkorlikda ish boshlaganmiz. O'sha 5-6 ta odam ichida bitta eng nadjojnisi bo'lgan. O'sha inson bilan biz keyin hamkorlikda kichkina 2-3 ming kvadrat metrdan boshlab, hozirgi kunda 100 ming kvadratgacha, mana 2 yil bo'ldi. Juda arzon uylar. Yo'q. Mana chiqqanman qurilish biznesidan 3 yil 300 ga yaqin kvartira sotgan insonman. Lekin hozirgi bozorni o'rganganimda juda ham arzon. Uni siri o'z sifatga javob zilzila bo'lib yotibdi tursa-da. Yo'q. Sifatga javob beradimi Starhouse'dagi uylar? Arzon emas, arzon emas. Dostupni desiz, ya'ni o'zbekchada cho'ntak bob, hamyon bob deymiz. Bozorda sizlardan arzoni bormi Toshkentda o'sha? Bozorda bizdan arzoni o'sha lokatsiya bo'yicha qaysi ma'noda arzoni? Masalan, siz aytayotgan uylar bu premium klass uylar, misol uchun biz средний класс uchun uylar qilamiz. Lekin u degani biz kachistrasi kamroq qilmaymiz. Uni albatta siz qurilishda o'zingiz misol uchun yaxshi tushunasiz. Uni davlat organlari kuchli nazorat qiladi, uni proyekt ishlab chiqiziladi, uni himoya qilasiz, komissiyadan o'tadi va undan keyingina qurilish qilasiz. Juda ham ko'p qurilish kompaniyalarini sotuv bo'yicha men konsultatsiya qilganman va juda ham yaxshi bilaman sotuvi qancha sotadi, qancha quradi. Bizda misol uchun katta miqdorda sotamiz. O'zimiz foydamizni bir qismidan voz kechganmiz. Bizda foiz masalan yo'q. I xalqqa qulayliklar yaratganimiz uchun 100 150 ta xonadonni bir haftada sotib tugatamiz. Va o'shani biz 6 oy mobaynida quradigan bo'lsak, biz sotuvni yopamiz-da. Masalan, qurib bo'lgandan keyin yoki ma'lum darajaga yetgandan keyin keyingi etapda masalan sotamiz. Reklamaga juda katta pul umuman deyarli majratmayman. Siz sariq bola butun yo'q, Danulan butun komanda bor. Yo'q, katta hisoblanmaydi. Boshqa kompaniyalar. Ularga uy berasiz-ku. Yo, uy emas, ular uy sotib olishgan, bu yerda kelishuv bo'lgan, ma'lum miqdor pul evaziga va ularga bizani uy ma'qul kelganligi uchun uy olishgan va qolgan summa pulini to'lashgan. Sariq bola gibida siz uy berdingizmi? Ha, bizdan berishgan oxirgisida. O'sha aristokratlar hammasiga siz uy berdingizmi? Yo, berilmagan, ma'lum xizmatlar evaziga kelishuv evaziga. Qimmat hisoblamaydi. Yo, u reklamni byudjet, misol uchun qurilish kompaniyalarida men bilaman. Juda ham katta hisoblanadi. U o'sha 300 ta xonadonni sotish uchun masalan 500 ming dollar masalan qaysidir kompaniya ajratishi mumkin reklama uchun, to'g'rimi? Biz 100 ming yoki 150 ming ajratishimiz mumkin. To'g'ris, shu yerda o'zida biz 300 ming 400 ming dollar pulni masalan ekonom qildik. Hozircha men o'zim xohlaganim shu ko'proq qulayliklar uchun ishlayapmiz biz hozir. Ko'proq qulayliklar uchun. To'g'ris, oluvchi sotib oluvchilar uchun. Ko'rasiz, chunki developerski biznesda yer tugab qolsa, biznes tugaydi. Shunaqa? To'g'ri? Nechi kishi sherikchilikda aslida u biznesda? Biz 2 kishimiz. 2 kishi. 2 kishi. Nechi puldan tikilgan shunda? Bizda bosqichma-bosqich bo'lgani uchun unaqa katta pul bilan boshlanmagan bizani biznesimiz va o'sha o'zidan kelgan foydasiga keyin yana boshqa joylardan keladigan o'sha o'zimizni pullarimizni tikib o'sha biznesni kattalashtiryapmiz. Boshqa investor yo'q, faqat 2 kishi. 2 kishimiz. Yo'q, umuman investor yo'q. Bizda kredit ham yo'q, hech qanaqa. Siz nimaga javob berasiz? Partnyorlar 2 xil bo'ladi. Siz nimaga javob berasiz bu biznesga? Men hamma moliyaviy vaproslarga men yer qidiraman, topaman. U yerga proyekt chizaman. Proyektni men o'zim boshida turaman, polni oxirgacha. Uni zashat qilaman, komissiyadan o'tkazaman, sotaman.
tikadigan pulimizdan tashqari kerak bo'lgan pulni men ta'minlab beraman. Ularning vazifasi o'sha qurilish jarayonini oxir boshidan oxirigacha nazorat qilish. Mana sotmoqchisiz, mijoz bor, sotib oluvchi bor. Saviyasi pastroq odamda ham bo'lishi mumkin. Faqat gapim oxirigacha eshitasiz. Saviyasi pastroq insonda ham 100 ming dollar bo'lishi mumkin. Va qurilishni juda tushunadigan, sotib olish texnikalarini biladigan, to'g'ri solishtirishni biladigan odamda ham 100 ming bo'lishi mumkin. Bizlarga lekin har xil insonlar tajriba yuradi, to'g'rimi? Endi ularda baribir tsennost va tushunchalar har xil bo'ladi. Misol uchun kimdir qurilishni kelib, aynan armaturasi qiziq unga masalan, yoki o'sha siz aytayotgan parametrlarni eshitadi-yu, oladi uyingizni. Bu yerda biz sotuv haqida gaplashamiz. Uyning kachistvasi uje bo'lishi shart bo'lgan narsa. Endi siz falon pulga sotayotganingizdan keyin siz majbursiz uni zo'r kachistvada qilish, u sizning majburiyatingizga kiradi. Lekin sotuv paytida o'sha sizning majburiyatingiz, ya'ni mashina olamiz. Bizda mashina modeli bor, unda xarakteristika bor. O'sha yerda misol uchun konditsioner, lyuk, nechidir graduslik balon yoki boshqa narsalarda qancha ot kuchi bor? Ha, o'sha u xarakteristikasi va o'shanga nisbatan narxi bor. Men o'sha mashinani olmoqchiman. Lekin siz bu xarakteristikani menga как преимущество ko'rsata olmaysiz, chunki u bo'lishi shart bo'lgan xarak o'shasiz bo'lmaydi. Misol uchun, hozir gapim xos to'xtashmay. Misol uchun, men sotib oluvchi salonga kelsa, xo'p, mashina haqida ma'lumot berayotgan paytida siz unga tinimsiz ravishda lyuki bor, konditsioner bor desiz, u odamda bir allergiyasi bo'lsa-da lyukni umrida ochmasa, u odamga u nima demoqchiman? Bir sotib olish uchun bir turtki bo'la olmaydi. Unga balkim shunchaki rangi bir nechtadir u uchun kerak bo'lgan parametrlari borki, o'sha parametrlar asosida u sotib olishga rozi deyiliga, sotuvchining vazifasi o'shani vesnis qilishda, mana sinnisni oshirishimiz mumkin armaturaning razmeri bilan, liftlarning kattaligi bilan, uyda raspolojeniyasi quyosh qayerdan tushadi, misolchi hamma, lekin u inson uni tushunmasa yoki u hozircha u tushunmayotgan bo'lsa, uni siz men gapirganingiz bilan tembolik o'tdi sizda 5 ta 6 ta gigant partnyor anaqalar konkurentda turgan bo'lsa, sotuvchi katta rol o'ynaydi. O'sha yerda masalan, unga misol uchun unga sotuvchi sotuvchi xuddi o'qituvchiga o'xshab klientni tarbiyalaydigan inson. Men armaturani, razmerini, sifatini aytsam, hozir oldimdagi sifatsiz, oddiyroq armatura ishlatayotgani so'raydi. Ferrari'ni sotayotganda hamma birinchi o'rinda qancha ot kuchiga egaligini aytadi. Lamborghini, bilasizmi ot kuchi qancha ot kuchiga egaligini? Kim biladi? Qiziqmaganmisizlar? Men sport karlarni Dubayda surishtirib yurganimda Lamborghini'ni, Ferrari'ni ot kuchi uchun oladi bu yerda Lamborghini. Ot kuchini aytib o'tadi. Yo'q, Lamborghini status, lekin eng statusini bildiradigan narsasini ham ot kuchini yozib o'tadi. Sotuvda eng zo'ri bilasiz, chunki har bitta inson ekspertdan sotib olishni yaxshi ko'radi. Bular o'zining sohasini eksperti deydi. Agarda siz armaturani gapirsangiz, u oldingizdagi o'zi tushunmasa ham, mana u navostroyda armatura mana bunaqa ekan, sanda qanaqa ekan, o'zi qiziqishni boshlaydi. Menimcha uyalayotgan. Tayyor klient bo'lsa-chi, mana garyachi klient, u tayyor, puli bor. Faqat 3 ta parametr kerak unga. U sariq bola bilan qo'shni bo'lgani kelgan. Ya, ya. Unga armatura qiziq emas, unga sariq bola bilan qo'shni bo'lish kerak. Da, balkim. Da, balkim. Balkim. Marketingda bitta imijiga tushib olsa, ikkinchi premium klassga o'tish sal qiyinroq bo'ladi. Sizdan auditoriya arzon. Star House'dan menimcha gapingiz bo'ldim, uzr. Tushundim nima demoqchiligingizni. Endi aynan Star House kompaniyasidan men premium klass uy qurmoqchi emasman. Bitta narsa bor-da, masalan, endi kimgadir boshqacha eshitilishi mumkin yoki boshqa bir tadbirkor eshitib, boshqa bir fikr ana qilishi mumkin. Men shu hayotim davomida 18-17 yilgacha faqat boy bo'lish, pul topish, biznes qilish haqida o'ylaganman. Va o'sha hamma narsa qayta ko'rib chiqilgandan keyin va xolanki men juda ham boy bo'lib keta olmaganman o'sha 18 yilgacha. Hech kim minusga yoki bir nima deydi, bir faqat saxovatga ishlamaydi-ku, to'g'rimi? Masalan, ma'lum miqdor to'g'ri ehson qilasiz, yordam qilasiz qo'ldan kelgancha misol uchun. Va o'sha narsani to'xtatganimdan keyin menda u muammo ketgan. Men o'zi 15 yillik sotuv bo'yicha mutaxassisman. Men juda yaxshi bilaman. 1 sumga olishga rozi inson 2 sumga ham oladi. Men o'sha Star House uyini 1000 dollarga ham sota olaman. Bema chunki talab shu darajada ko'p. Men daje video murojaatlar qilaman. Iltimos kelmanglar ofislarga. Joyimiz yo'q chunki kelgan odam agressiv holatda ketadi ko'pincha. Misol uchun nimaga unda reklama qilyapsizlar? Yo'q bo'lsa, vaholanki bizni to'xtatganmi sotuvdi? Bu haqda e'lon berganmiz. Bizada endi bizani segment odamlarga tushuntirish sal muammoroq. O'sha misol uchun bu 5 oy oldin ko'rgan reklamasini evaziga ham kelaveradi misol uchun.
Ve şu talep bilen, ben garanti bir alayım ama iki barabar kıymetli satsam, doğru, 100'te satmayayım ben burayı, 50'te satayım ben, lakin ben de marja 50% aşışım mümkün. Lakin ben hazırca bu hakta oylamayayım, ben hazırca yine de abiyamımı, süt işlemamı. Lakin ricalarımdan göre 5-6 barabar kub iş kıvamız bize. Ben misal için, ben 30 yıl büyül gittim, ricam boyu çoşu 100 bin kvadrat bugün, ortaça. Ve o şimdi kısab kitap kıyamda hazırca satı atken, o şey arzansız eti atken, arzan nakledi. Ben barabır, aldığınca nispeten, bayrağı bulamak, kopal kubu etken de. Bay buluş siz için kanaka mana, çünkü ben bay buluş. Yok, ben bu başka insanların tele de etmek için. Hap, hap. Marat Xayrullayev için bay buluş degen nima degen? Şimdi çıptı, juda bir akıllı gibi eşit kalıyordum. O zaman sitatalarını önce anakımıyım. Şimdi insan etken degen, kimliğe miysin de yok. Anakı degen. Bay insan bu, ne tot katori, все может себе позволить de. Çoğusma, şey. Xohlagan narsasini sotib olishga qurbi yetadigan odam emas, boy inson. Boy inson bu hech narsaga ehtiyoji yo'q inson, boy inson. Endi bu har taraflama tushunsa bo'ladi. Bu narsa misol uchun ma'naviy tomondan, moliyaviy tomondan umuman hech narsaga ehtiyojim bo'lmasa, menda o'sha ehtiyojlar borgan sari kamayib boryapti. Hozirgi kunda menga pulga nisbatan ehtiyoj, pulga nisbatan mehr qolmagan. Maksimal darajada xalqqa baribir, mayli u naivni tuyulsin, mayli u kimgadir yoqmasin gapim. Lekin maksimal darajada men o'ylayman. O'sha bemalol ola oladimi yo'qmi? Mayli men 3 sum emas, 1 sum foyda qilaman, lekin 3ta emas, 6ta quraman. Ozgina mehnat qilaman, ko'proq insonlarni jalb qilaman va o'sha vaqtimda va o'sha puldan ko'proq pul topishim mumkin va uni evaziga odamlar duo qilishi mumkin. Odamlar uysiz yurgan bizda asosan birinchi mana o'rganib chiqaman 80-90% odam birinchi uyi bu. Siz insonlar birinchi o'ziga pul to'plab o'zidan faqirlarni bolaga yo'llar ekan deydi unda. Shunaqa biz birinchilar bizlar. Da, demak siz ularning tajribasini ko'rishingiz. Rejalashtirganda ishni rejalashtirasizmi yo'q? Har chunki odam finansni bilishi kerak, atchotlarni to'g'ri qabul qilishi kerak. Pul sanasa yaxshi ko'radi. To'g'rimi? Uni sanab turish kerak. Albatta, bir yillik o'zingizga finansiy maqsadlar qo'yasiz, to'g'rimi? Finansda qancha o'sishingiz bo'yicha? Da kompaniyaning o'sishi bo'yicha asosan bizda kvadrat metrlarga taalluqli, o'zingiz bilasiz, misol uchun. Nechi kvadrat biza oldingi kvartalda qurib bitqizib topshirdik yoki qaysidir darajagacha yetkizdik va qachon necha oyda bitqizamiz. Va keyingi yilda biz qanaqa maqsadlar qo'ydik? Nechi kvadrat metr sotishimiz kerak? Qaysi periodgacha nechi kvadrat metr qurib topshirishimiz kerak? Va u kvadrat metrdan kelib chiqadi bizani foydamiz misol uchun. Hamma narsa to'g'ri, keyingi yildagi bizani anaqalarimiz ham to'g'ri, inflyatsiya hamma narsani biz ko'rib chiqqanmiz. Marja kam, qolganlarga nisbatan endi nima deydi? 5ta qo'lni og'ziga tiqish bilan biznes bo'lmaydi-da. Yo'q, biznes unaqa narsa, pozitsioniringda bor. Lyuks segment, o'rtacha segment. Mana pizzada menda lyuks segment masalan. Lyuks segment. Men hech qaysi men. Pizzani boshlash sherikchilikda boshladingiz, keyin bankrot bo'ldi, uni yana qayta ochdingiz. Yo'q, hech kim bankrot bo'lmadi. Yo'q, bankrotda e'lon qilindi, bir ishlagandan. Rebranding bo'ldi. Rebranding. Yo'q, shunchaki like rebranding e'lon qilindi. Bu tarixi 2016 yilda ochilgan bu pizza. Bitta lokatsiyada bo'lgan. U pizzani rostdan tushunadigan mutaxassis ochgan. Amerikada, Italiyada ishlab, bir necha 10 yil ishlab kelgan insonlar ochgan. 3ta sherik ochgan bo'lgan. Bular shu 2016 dan 2019 yilgacha bir-biriga sotgan u biznesni. Siz qiling, menga o'xshamadi, siz qiling. Xullas, hech kimga o'xshamagan u biznes. Oxiri bitta insonda qolgan bo'lgan, u inson menga sotish uchun taklif bildirgan. U unaqa katta pul bo'lmagan, chunki bitta joy unaqa ben çünkü nimaga bilganman, ben bir necha yillar mobaynida o'sha imin o'sha pizzani yeb yurgan bizning ofisimizning oldida bo'lardi va shu taklif bilan kelib qolishgan. Surishtirganman sirlarini, nimadan u hammasi eksklyuziv, masalan, sousidan, hamma narsasi razrabotga qilingan, bu chet Italiyadan olib kelingan, ishlangan, rostdan ham mehr berilgan, lekin bu yerga pul tikib rivojlantirilmagan bo'lgan. O'sha paytda men u biznesni sotib olganman, lekin o'sha insonni men olib qolganman. Sababi men pizzani tushunmaganimdan keyin u foydasi yo'q narsani. Men o'sha insonni olib qolganman, sherikchilikni olib qolganimdan keyin 1 yil mobaynida men aytganman, 1 yil men o'rganaman bu sohani. Keyingi yildan rebranding qilamiz va aniq men sizga strategiya bo'yicha ishlaymiz. 1 yil men Italiyaga bordim, boshqa joylarga bordim, o'rgandim.
80-90% narsaga o'zgartirish kiritdim. Men zo'r deb o'ylagan narsalarim undan ham zo'r qilsa bo'ladi degan bir fikrlarga kelganimdan keyin o'zgartirish kiritdim. O'sha segment tanlash paytida men высший средний класс, премиум класс. Hozir hamma pizzadan anaqasi turadi, qimmat pizza. Yo'q, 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 narxida emas. Yo'q, narx bizda deb. Yo'q, hammada praktiki bir xil narxlar. Razmerida aldashi mumkin. Misol uchun 25 sm bo'ladi-yu, kimdadir 30 sm bo'lishi mumkin. Pizza mesela hacmi kichraygan evaziga 30% gacha narxi ham kichrayishi mumkin. Misol uchun. Pizza biznesi ham oson bizneslardan biri. Har bir tada inson boshlay oladi, qila oladigan sir bilan bo'lishing. Pizzeriyani rivojlanishi yechimini bera olaman. Yechimini bera olaman. Sirasi yechimini beraman. Franshiza olish kerak. Franshiza uchun men mashhur brendim. Noldan o'sha biznesni qilib olib chiqish juda qiyin va unga garant yo'q. O'xshaydi yo o'xshamaydi, ma'lum prognozi yo'q. Men sotuvchiman-da. Ben sotuvchiman. Sotuvchiman deyapsiz, ben hozir telefon qildim. Bitta qiz to'liq ma'lumot bermadi, ikkinchi agentga berdi, uchinchi agentga berdi, uchinchi agent oxiri. To'liq ma'lumot nima nazarda? To'liq ma'lumotki qanaqa kvadratura nima bor desam, hozir ikkinchi administratorga beraman dedi, keyin ikkinchi, uchinchisiga berdi, uchinchisi prosta keling dedi. Yo, yo. Bitta administrator. Davayci. Boshqa nomerni qilib ko'ring. Qani sotuv bo'limini ko'ramiz dedim. Yo, men nomer nechida? В Инстаграме, может быть, есть? Yo, aytadiz. Men anaqaga kiring Instagramga. Bizda nestabilni sotuv qilamiz. Bizda sotuvchilar yo'q. Bizda menda 4 ta qiz ishlaydi. 4 ta qizim, 2 tasi ham finansist buxgalteriya. Ham 10 kun, 15 kun bizni sotsak, bizda faqat insonlar bilan muloqot qilamiz, rasrochkani pulini to'latamiz va qurilishdagi ishlarga ham yordam beradi. Chunki bizda komanda mana juda kichkina komanda bilan biz o'sha katta byudjetlik kompaniyani boshqaramiz. Kichkina resurslar bilan foydalangan holda. Sotuvda muammo bo'lmagani uchun biror marta o'rgatilmagan, trening qilinmagan. Chunki bizda aniq bitta narsani aytaman sizga. Любой kompaniyaga qo'ng'iroq qiling, qurilishga, любой, farqi yo'q, xohlagan kompaniyaga qo'ng'iroq qiling. Yolg'on ma'lumotlar berishadi. O'zingiz ham yaxshi bilasiz. Shunaqa mark, endi u shunaqa yo'nalish butun dunyoda. Masalan, men revolyutsiya qilmoqchi emasman, lekin men aytmoqchiman. Xohlagan kompaniyaga qo'ng'iroq qiling, aniq ma'lumot bermaydi. Masalan, keling, ko'ring, oynasi qatga qaragan nechinchi qavat. Bitta agent beradi shun. Kelib ko'rsangiz, qami, kel borsa? Ha, qilamizman. Borsa anaqa qilar. Borsa sotuv. Borsa sotuv bo'lish ehtimoli baland bo'ladi. Uje keldimi siz bilan jo'ra uchrashib. Men sizga sizga ham borganman, fikrlarimni lekin saqlab yuribman, aytayman. Endi hozir men ovozim tanib qoladi-yu. Siz gaplasha qoling. Grob qaydan? Aniqroq ma'lumot so'rang, masalan. Mamasligi ham mumkin, sotuv yo'q-ku. Но я же потом сотовый очкенный большой мункунку. Yo'q, endi siz uchun просто marketingni kontakt olsa, masalan, sotuv ochildi deb chaqirsa bo'ladi. Masalan, biz bilajashi yarim yilda quradiganini sotib bo'lganmiz oldindan. Hali katlavani endi boshlaymiz, masalan. Hozir shunchaki resurslardan foydalanib, u bilan gaplashganingiz bilan bizani segment, men sizga to'g'ri tushuntiraman. U beriladigan savollarni beriladigan savol javob berasiz-ku. Yana qayta-qayta beriladi u savollar. Kelgandan keyin yana tushuntirasiz. U siz aytayotgan premium segment juda boshqa narsa. Hozir 100 ta odam qo'ng'iroq qilgan bilan men sota olmayman. Men daje aniq biz profilimizda ham e'lon berganmiz. Fevralda oxir yoki martda boshida biz WhatsApp navbat qilsak e'lon beramiz deb qilgan odamga faqat shu ma'lumot beriladi yoki bitta ikkita qolib ketgan uylar bo'ladi. Juda kam 1% ham emas endi, lekin u uylarni ham biz sotishimiz nechili sabrazni biz uni bitgandan keyin ham sotishimiz mumkin. Biz arzon qilib beramizmi? Biz maksimalni o'zi kelib oladigan odamlarga sotamiz. Tushungan, bilgan odamga. Masalan, hozir masalan sotuv bo'lmagandan keyin u 5-6 ta operatorni qo'yib, ularga obuchenie berib, misol uchun oylik to'lab, hozir vot rostdan ham obuch anaqa yo'q. Lekin sotuv paytida qilsangiz, 3 ta savol beriladi va siz bilan lekin rostdan ham sal qo'pol tuyulishi mumkin, lekin masalan bir 1 minutdan ko'p gaplashmaydi hech kim, chunki zvonok juda ham ko'p. Misol uchun siz qo'ng'iroq qilganingizda so'rashingiz mumkin. Uylaringiz necha pul degan paytingizda aytiladi sizga. Xohlagan qavatingiz, ma'muncha narxdan kvadrat metr bizda mana 5 xil varianti bor. O'shanda bir xonaligimiz 44 kvadrat, narxi $30,000, 1 yildan 4 yilgacha rasrochkasi bor.
Mana bu adresda kelasiz deb turib, uje qo'yiladi telefon. Dubayga ko'p borasiz. U yerda ham biznesmi, yo planlarmi, investitsiyalarmi bo'lishing? Dubayni aslida turmush o'rtog'im juda ham yaxshi ko'radi, bilmayman. Endi menga ham yoqadi. Endi menga nimasi yoqadi? Menga o'sha bilmayman, odamlarda qanaqadir g'am tashvish yo'q-da. Lekin islom davlati, misol uchun, qadriyatlari bir xil, yaqin, masalan, Amerikaga yoki boshqa bir davlatga borgandan ko'ra u yer yaqinroq. Ikkinchi, pulingiz bo'lsa, rostdan ham, misol uchun, yaxshi hayot kechirsangiz bo'ladigan davlat. Investitsiya qilish haqida endi ko'p taklif qilishadi, har xil yo'nalishlarda. Endi meni o'zimni biznesim bo'lgani uchun bizda yashashga o'sha boshida borib kelib yurdik, yashashga o'sha maqsad qo'ydik. Va xudo xohlasa yangi qurilayotganlarda yashamoqchimiz. Yangi qurilayotgan orolda ha, tegidi kitlar yuradigan akulalar bor joyga investitsiya kiritdi. Marat Xayrullayev degan gap bor. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'qmi? Hali chunki bitta uyni ko'rsatishdi menga 5 million dollar turar ekan va sizni u yerdagi rentabilligingiz juda past. Men hisoblab ko'rdim, 5 million dollarni o'zim biznesimga tikkanim yaxshi ekan. Lekin passivni biznes bilan shug'ullanadigan odamlar uchun ayni yo'lga qo'yilmagan, yurib ketgan biznesi yo'q odamlar uchun juda zo'r masalan. Ular aytishdiki, masalan 5 million 500 ming so'm turadigan o'sha uy, suvda turadigan uyni siz oldingiz, 12 kunmi necha kundir sizga 2 marta bepul yashashga ruxsat beradi va qolgan paytlarda oyiga necha foiz dedi, yiliga 250 ming dollar va'da qilishyapti yiliga. Masalan, pul bor, lekin biznes qilish bilmaydigan odam uchun ideal variant. Lekin u 5 million dollar pul bilan men o'zimni biznesimni rivojlantirganim to'g'ri deb o'yladim. Hozirgi paytda endi juda ham boyib ketib qolsak, balkim ana qilaman. U bir kak sayohat bo'ldi yangi orol uchun. Men lekin investitsiya qilish uchun bormadim. Murat Nazarovni o'zingizga ustoz deb bilasizmi? Oldin sizni kuzatardik-ku Instagramda, ammo lekin hozir otpiska qildi. Yo'q, mendan. Sizdan Murat Nazarov otpiska oldin lekin follow qilardi. Qachon qani ko'ringchi? Muhimmi video murojaat qilaman Murod aka. Ketibdilarmi chiqib ketdilarmi rostdan? Kirinchi? Marakanda. A, podpiskasi turibdi-kami? Anaqa menimcha. Bo'xam. Otpiska qilibdi dedingiz-ku. Noto'g'ri ma'lumot kim berdi sizga? Mana qizim. Ustoz deb bilasizmi? Men u odamni juda ham hurmat qilaman. Biz misol uchun hozirgi kunda masalan bitta federatsiyada ishlayman. Men endi yaqinda u federatsiyaga taklif qilishdi. Ular oldindan o'sha polo federatsiyasi vitse-prezidentlar. Biz juda ko'p ko'rishib turamiz. Bizda umumiy do'stlar juda ham ko'p. Tadbirlarda, bu joylarda ko'rishib turamiz. Oilaviy bordi keldimiz bor. Ularning qurgan uylarida biz yashaymiz. Qachonlardir men Instagramda o'sha O'zbekistonda biznes qilmoqchi bo'lgan maslahatlar so'rab yozganman bu sohalar bo'yicha misol uchun. Va o'sha biz yashaydigan Cambridge'da bizani beton zavod bergan, plita betonlarini hamkorlik qilganmiz. Masalan, O'zbekistondagi qurilish degani men o'sha inson tasavvur qilaman va o'sha baribir o'sha O'zbekistonda qurilish sohasi bo'yicha nima deydi bir ambassador bir litsosi menimcha shunaqa bo'lib qolsa ham kerak. Men hech qachon misol uchun o'zimni qanaqadir bir pozitsionirovat qilmayman. Men shu insonga havas qilib kelganman O'zbekistonga. Qurilish qilsa bo'ladi, mana shu insonlar qilyapti, misol uchun degan bir maqsadda kelganman. Endi nasib qilmagan ustoz shogird bo'lishlik misol uchun. Lekin qaysidir ma'noda akam sifatida hurmat qilaman. Hamma havas qiladi. Lekin otpiska qilmaganlar. Ular Murat Buildings yashaydi, siz nima Star House'da yashaysiz? Star House obyektlari o'zi endi mana bu yangi yildan oldin topshirilishi boshladi. Bizga ko'p bo'lmadi. Albatta, o'zingizga moslab. Albatta, men yaqinda ko'rsataman sizga taklif. Yo, yo, bor. O'zimni ota-onam, o'zimni uka-opalarim. Endi menda opet же endi menda hozirgi paytda uy bo'lganligi uchun, misol uchun tashab ko'chish nechalik sabrazni, menga komfortni o'sha joyda misol uchun menga yoqadi, chunki Star House'da Murat Buildings'da ham uy yo'q. Misol uchun u yerda azileniya ko'proq. Lokatsiyasi yaxshiroq. Endi mana men uchun yashashim uchun Murat Buildings qulayroq. U degani men Star House yomon demoqchi emasman. Star House narxiga nisbatan boshqa konkurentlar bilan men gaplasha olaman xohlagan vaproz bo'yicha. Lekin o'sha o'zim qurgan Star House birinchi obyektida hozir bitgan. O'zimni ukam, opam shularga misol uchun berganman, uylar sovg'a qilganman. Hozirgi kunda ta'mirlash ishlari bo'yapti. O'zim uchun ham olib qo'yganman. Biz o'zimiz yig'inlar bo'lsa, boshqa narsalar bo'lsa, o'sha yerda o'tirib, endi kak ikkinchi uy sifatida qolgan. O'zi singillarim, ukalarim dedingiz, aka-ukalar bitta biznesda ishlashga qanaqa qaraysiz o'z qarindoshlarni ishga olishga? Noto'g'ri qarayman, juda negativ qarayman. Ish bu ishda baribir. Ishda qattiqqo'llik kerak bo'lib qoladi, oxirida qattiq gapirib qo'yishingiz mumkin.
yok ki qarindoshingiz yoki sizga yaqin bo'lgan inson siz eshitmasligi mumkin yoki siz qarindoshligingiz evaziga noto'g'ri ishlar qilib qo'yishi mumkin o'zini maqsadi yo'lida. Shuning uchun menda umuman qarindoshlar ishlamaydi umuman. Endi qaysi ma'noda? Men Roma pizzada bitta ikkita ishlaydi, lekin o'shanga meni to'g'ridan-to'g'ri aloqam yo'q. Misol uchun o'zini boshlig'i bor, pachinyatsa qiladi. Kak oddiy ishchi bo'lib kelishgan ishlashadi, lekin kimidir olib bironta bir lavozimga ana qilmaganman. Banklarda modellik qilasiz. Banklar uchun litso bu artist bilan qo'shiqchilarning ishi emasmi? Bu qanchalik hozir aktual? Qanchalik to'g'ri? Artist deganda endi san'atkorlar nazar tutasiz. Demak, ashulachi bo'lishi mumkin, aktyor bo'lishi mashhur inson. Lekin yo'q, demoqchiman, lider mnenie degan bir segment ham bor-da. U uchun siz artist yoki san'atkor bo'lishingiz shart emas. Sizni gapirayotgan gapingizni qanaqadir ma'noda aholini o'rtasida qanaqadir kuchga ega bo'lsa va siz nimanidir tavsiya qilganingiz uchungina kimdir o'sha kompaniyaning mijozlari ko'paysa va siz qaysidir ma'noda sotsialni setlarda aktivni obraz жизни qilasiz, qaysidir ma'noda blogersiz, infobloger bo'lishingiz mumkin. Misol uchun yoki boshqa bo'lishi mumkin va sizni kimdir qaysidir bir katta kompaniya sizni o'sha brendini yuzi sifatida ko'rmoqchi bo'lsa, bu juda ham baxt deb hisoblayman. Chunki keragidan ortiq ko'p takliflar tushadi menga reklama bo'yicha. Men absolyutno reklama qilmayman. Umuman hech qanaqa produktni qilishim mumkin, yaqin insonimni iltimosiga binoan rekomendatsiya qilishim mumkin va o'sha haqiqatdan ham o'sha produkt yaxshi bo'lsa. Bu kompaniya bilan o'sha bank anaqasida bizga taklif tushganda men xursand bo'lganman. Men birinchi savolim shunaqa bo'lgan. Nimaga aynan siz bizani oilani tanladinglar deganda menga kriteriya berishgan. O'qiganman va xursand bo'lganman shu kriteriya bo'yicha bizani oila shunchalik to'g'ri kelibdi va ularning taklifidan xursand bo'lib biz rozi bo'lganmiz. So'r. Hozir shaxsiy brendingiz Instagramda yurg'izmaganingizda sizningcha Starhouse boshqa loyihalaringizda sotuv baland bo'larmi? Yo'q, bo'lmasdi. Demak, shaxsiy brendni hozir yo'q, balkim qiyinroq bo'lardi. Bo'lmasdi deya olmayman, chunki blogerlarni ko'proq pul sarflab balkim olardim-da. Endi baribir menda biznesku asosan, baribir men hozir masalan men maksimal harakat qilaman. Hozirgi kunda ham o'zimni brendimni har bir anaqa sotuvini reklama qilaman. Mayli endi qanaqadir ma'noda bir yashirin reklama ketishi mumkin, logotip yoki nimadir bo'lishi mumkin. Bu как бы ushlab turish uchun, lekin agressiv reklamalar bo'lganda bizda katta miqdorda sotuvlar boshlanganda men sotib olaman reklama. Sababi men yuzimga bog'lanib qolishni xohlamayman. Da. Tim bo'li masalan Roma pizzada u filial franchising bo'lishi mumkin. U men siz ham yurish kerak bo'lgan ish. To'g'ri, to'g'ri. Lekin shaxsiy brendni o'rni juda katta. Juda katta. Shaxsiy brendi yo'q insonlar, men sizga qo'pol qilib tushuntiraman. Men kecha ham bo'ldi, pirigavor bo'l. Quruvchilar began emas, quruvchilardan shaxsiy brendi yo'q, lekin katta vazmojnostga ega, bizdan ko'ra qudratliroq moliyaviy tomondan va yerlari yaxshiroq joylarda joylashgan, lekin men 2-3 yildan beri qiynalib ketgan. Umuman sota olmaydi, hech qanaqa pozitsioniravat qila olmaydi-da. Shunaqangi takliflar bilan chiqishgan. Birga quraylik. Mana sizlar pul chiqishinglar ham shart emas, lekin bizga ma'muncha sizlarga anaqa berishimiz mumkin. Birga bizga o'rgatinglar, bizga birga deganda men tushundim, chunki men to'g'ri yo'lda ekanman. Sababi men boy aytganimdek, kam resurs bilan biz ko'p rezultat qilamiz, lekin bizdan ko'ra resurslar ko'p insonlar ham katta rezultat qila olmayapti. Shaxsiy brend yo'q. Brend o'zini hech kim tanimaydi, aniq buni pozitsioniravaniya yo'q. Taklif ham unaqa zo'r emas. To'g'ri. Ajral omma bilan bir sotuvchi zo'r bo'lsagina sotishi mumkin. Siz qanaqa biznes sobshchilarda borsiz? Rossiyski? Yo'q, O'zbekistonda bitta biznes sobshchilarga taklif qilishdi. Nomini hozircha ayta olmayman. Endi juda uzki deyishdi. Menga yaqinda shu 1-2 hafta bo'ldi. Ishim ko'p bo'lganligi uchun balki mana 3-4 yildan beri juda bir ko'p ish qilishimizga to'g'ri kelgan. Endi yangi bozorga kirganimiz uchun to'g'risi takliflar bo'lgan, ana vaqt bo'lmagan. Lekin hozirgi paytda shunaqa takliflar tushyapti. Men uje xudo xolasa shunaqa sobshchilarga ham qatnashmoqchiman. Bu yordam beradi-da. Men siz bilan suhbat qilyapman, men o'zimga masalan nimadir olyapman. Noto'g'ri fikrlarimni men tushunyapman, masalan, to'g'ri fikrlarimni to'g'riligini masalan yanada tushunyapman. Foydali narsa. Bu juda yaxshi deb o'ylayman. Darajasidan qat'iy nazar, meni tadbirkorlarga ko'rib turgan bo'lsa, birinchi o'rinda qiladigan ishingiz o'sha bo'lsin. Biznesingiz bo'lmasa ham birinchi sobshchisiga qo'shiling. Qanaqadir atrofdagi odamlar tadbirkor bo'lsin. Siz hattoki kichkina paynet negasiz-da, qo'pol qilib aytganda, yoki bir katta bir brend degan, lekin har doim tanishuv. Mana shu tanishuv bizda endi sobshchisi bo'lmagan bilan, mana o'sha sobshchisiga taklif qilayotgan inson kutmasdan o'sha sobshchisiga qo'shilishini kutmasdan bir 10 ta odam bilan tanishtirdilar.
o'ylayotdi. Siz keraksiz bu odamga. U odam sizga kerak. Men ko'rib turibman deb turib, bir kunda shunaqa uchrashuvlar qildilar. 10-15 kishi bilan biz tanishdikda, ertasi kunida men ulardan masalan gazobeton oldim, u mendan nimadir oldi, yana kimgadir yordamim tegdi-da, 10 kun ichida tanishim ortdi, misol uchun qanaqadir yechimlar topdik-da. Masalan, balkim biz qidirardik uni. To'g'ri, xodimlarimiz topishi mumkin edi u produktni, lekin biz o'zimiz ikkita rukovoditel bo'lganimiz uchun biz bir-birimizga zo'r-zo'r yechimlar berdik-da. Shuning uchun maslahat qilaman hammaga, zo'r narsa bu shu treninglarga, forumlarga qatnashish kerak, maksimalni shu o'sha anaqa atmosferada yurish kerak. Ba'zi o'zbeklarda shu kamtarligi, yukida ochilib bemalol gapirmasligi bor. Menimcha muvaffaqiyatingizning bitta siri ham bemalol ochiqchasiga tajribangiz ulashishingiz, xijolat bo'lmasdan o'zingiz provallaringizni aytib berish, bemalol o'zingiz mahsulotingiz haqida ma'lumotni berish. Chunki haqiqatda shaxsiy brend juda ham kuchli, ammo lekin O'zbekistonda udir sekin rivojlanyapti. Chunki ko'pchilik odamlar gapiradi deb qo'rqadi. Odamlarni yomon ko'rinib qolishdan qo'rqadi, uyalishadi. Oxirgi savolim sizga, sizda ham Instagramda, menda ham hamma shaxsiy brend rivojlanadi, hate bo'ladi. Hate bitta keladi-da. Keyin endi kuchli odam endi bankrotlardan hech chiqib ketgan, buni normal qabul qilsa kerak. Lekin men endi 2 yilda yevrolashtirayotganim uchun bunda ustimdan suqib yuborganday bo'ladi-da. 2-3 ta hate kelsa, men endi o'zim shunda olaman qo'lga. Siz nima qilasiz? Masalan, ayolingizdan medinalishni, siz ham medinalishni hate bilan qanday qilib kurashish mumkin? Aynan endi lichni brendini ustida ishlayotganlar. Qarang. Bizani oilada mana turmush o'rtog'im juda emotsionalni bu narsaga qaraydi. Kommentariy ochiq qolib ketsa-yu, kimdir bir bekorchi endi u e'tibor qilishingizga ham arzimaydigan odam, o'zini yozgan gapi bilan uni o'zining darajasini belgilab turgan odamni bir gapini topib yig'lab o'tiradi uyda. Ha nima bu? Men ham boshida jahlim chiqib 2-3 tasini topib anaqa qilganman. Nakazat qilganman to'g'risi. Keyin o'ylab qarasam kerakli narsalar. Ehtiyot bo'linglar. Yo'q, endi juda shaxsiyatga o'tib ketadigan darajada gaplar bo'lgani uchun topilgan, gaplashilgan. Men ko'p narsani tushundim, bu heterlarni deyam darajasi bor-da. Misol uchun boshlang'ich stadiyasi bo'lsa, kechirsa bo'ladi. Nima demoqchiman? Misol shunaqa heterlar bor, ular naivni heterlar deb aytaman men. Ular siz hattoki shunaqa bo'lgan, mana siz bilan yonma-yon o'tiribmiz. Siz bir mashhur insonsiz. Men mana shu 1 metr masofada, 1.5 metr masofada sizni ko'rib qoldim-da, baland ovozda "Ey, palonchaku" deb gapiradigan darajadagi heterlar bor. U xayolida hali sizni televizorda yoki telefonda ko'rib turibdi. U shunchalik farosatni ishlatmayapti, u eshitibdi meni, to'xta, yo bir salomlashib qo'yiluvchi yoki indamasdan o'tib ketdi demaydi-da, "Ey, palonchaku, shunaqa bo'lganda, palonchaning eri-ku" deganda. Shunaqa darajasi bor, o'rtacha uruvindagi heterlar bor. Sizni ma'lum ishlaringizni hayt qiladi. O'zi ichidan 50% ga sizga hasad qiladi. Sizni qilayotgan ishlaringizni o'zini ko'radi. Bu qilish kerak bo'lgan ishlarni siz qilayotganligingiz uchungina sizni hayt qiladi. O'xshasa o'xshamasa bu ikkinchi daraja. Siz lekin harakat qilyapsizmi? Shuni o'zi unga tegib ketadi. Sizda hali o'xshasak o'zini osib yuboradi u. O'xshamasa o'zini saqlab qolish mumkin, lekin harakat qilganingizni o'zidan unda negativ boshlanadi. Tushunasizmi? Lekin ma'lum miqdorda. Keyin 3-chi darajadagilari bor. Masalan, u sizda juda yaqin o'rtoqlaringiz, do'stlaringiz sizni sevadi, ko'radi, kuzatadi, sizga qarab havas qiladi, sizni yurgan yo'lingizda yuradi, lekin hayt qiladi. Aslida juda yaxshi ko'radi sizni. O'shalar, o'sha insonlar ham kerak. Siz chunki sevadi u inson. Sevgani uchun hayt qiladi. Shunaqa. Siz bezrazlichni bo'lsangiz, umuman bir tinga qimmat odam bo'lsak, hech kim bizga e'tibor berib, bu falonchaku deb nimaga buni qilyapsan deb to'xtadi o'sha, yozdi, vaqt ajratdi, buni o'zi bir baxt. Bosinglar, yozinglar, tinimiz. Zo'rku, rekomendatsiyaga chiqasiz. Zo'rku. Ko'proq odamlar yo'q, blogerlar yalinadi. Blogerlar yalinadi. Mamutga palonchaga yuboringlar, mamutga kommentariy yozvoringlar. Nimaga? Hate-mi, hate emasmi? Yozsa hisobda, tushunasizmi? O'shaning uchun kommentariylarni ochib, bag'ringizni oching hate-larga. Bu hazil-hazil-lu, lekin mana oshirib yuboradigan insonlar bor. Masalan, juda lichnostga o'tib ketadi-ku. Ular bilan siz daji gapini oxirigacha ham o'qimang, maslahat. Men shuna qilaman. Mana kayfiyatim yaxshi bo'lsa, men ularga piching gaplar bilan pozitivni javob berib qo'yishim mumkin. Shu bu uyalsin yozgan gapidan. Keyin juda o'tkizib yuboradiganlari bor. Levi account sizga yozmaydi ham. Men ularni so'zsiz blokka tiqaman. Bo'ldi. Eng oson yo'li shu. Mana bankingiz bo'ldi, dash ishingizni qilib ketaverasiz. Rahmat bugungi suhbat uchun.
Rahmat. Pozitiv notada tugatganidan xursandman, lekin yana ko'p mavzular bor, yana ko'p ko'rishamiz, chaqiramiz turmush o'rtog'ingizni o'zi ham. Yaxshi yomon gaplar uchun uzr so'rayman. Auditoriyadan ham sizdan ham. Menga yoqadi odam. Men prosta fikrimni qop ketsa-chi, men men ochiq odamman-da, men yashirib ana qilmayman, lekin qanaqadir fikrim qop ketsa, o'zimni kechira olmayman. Biznesni boshlamoqchi bo'layotganlarga maslahat. Yakka tartibdagi tadbirkorlar yoki kichik biznes boshlagan insonlar bo'lsa, maslahat qilardim, kredit olmagan holda bir qanaqadir bir kuchli partner olgan qaysidir yo'nalishga agar pul tikmoqchi bo'lsangiz, o'zi ikkita yo'li bor. Mani o'pitimdan kelib chiqqan holda, men bo'lganim nima qilardim deb siz javob bering. Men mana umuman bizneslarim yo'q, menda hozirgi navikalarim ham yo'q va noldan boshlagan bo'lganimda men harakat qilardim partner olishga. Yo, u puli bor investor yoki juda navikalari kuchli o'sha yo'nalishni 100% yurita oladigan darajadagi partner bo'lish kerak yoki siz o'sha ideyani egasi va uni har bir holatida javob beradigan zo'r o'sha sohani siz soha vakilisiz, o'sha siz o'zingiz yo'nalishingizni rivojlantiryapsiz, zo'r tushunasiz, demak sizga yaxshi investor kerak. Bir o'zingiz qila olmaysiz. Katta obyomda qila olmaysiz в любом случае. Agarda siz shunchaki g'oya egasi bo'lsangiz, unda siz yana ikkita partner olasiz. Birinchisi investor bo'ladi, ikkinchisi yoki investorni puliga zo'r ish boshqaruvchi olasiz yoki partner. Endi vlajeniya bo'lmasa partner olishga majbur bo'lasiz. Xo'p, endi kattaroq biznes boshlamoqchi bo'lgan insonlar uchun passiv daxod yoki deylik qayerdadir davlatchida ishlaydi, yaxshi pul topadi yoki qo'shimcha ravishda biznes qilmoqchi bo'lgan insonlar uchun men shuni tavsiya qilardim. Maksimal darajada franshiza sotib olishini, lekin franshiza tanlashda o'zini bir qonun qoidalari bor. Uni o'rgangan hol, uni duch kelgan borib McDonald's yo bitta emas. Sizga to'g'ri keladigan, sizni auditoriyangizga, sizni mamlakatingizning qadriyatlariga to'g'ri keladigan va o'zini ko'rsatgan o'sha bozorda aniq bir rezultat ko'rsatgan. Prosta tak sizga chet eldan taklif qilib kelsa, hali u bozorga kirishi ham bor. Franshiza oling, boshingizni og'ritmang. Endi mana yana bitta tavsiya berib ketaman. Masalan, siz bir kichikroq bir biznesga egasiz, bir определённый yo'nalishga egasiz, lekin biznesingiz yurmayapti, nima qilsangiz ham. Unda sizni o'zingiz havas qilgan brendroq kompaniya bilan sotrudnichество qiling, voz keching mana bu ishlardan. Sizda chunki nimadir resurslar bor, u insonga yetmayotgan bo'lishi mumkin. Siz o'zingizdan ko'ra ko'proq qobiliyatga ega, ko'proq bir o'pitga ega va ko'proq resurslarga, masshtabga ega bo'lgan inson bilan hamkorlik qilish kerak deb o'ylayman. Men hamma narsani hamkorlikda ko'raman. Bir o'zim chunki qiyin qilish, bir kishiga qiyin. Tashrif uchun rahmat kattakon. Uydagilarga salom. Sog' bo'ling. Rahmat hammaga. Sog' bo'ling. Taklif uchun rahmat. Xo'p, siz uchun rahmat. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Qasam chaladigan darajada bo'lmadi, lekin bugungi intervyu o'zimga yoqdi, chunki bu oddiy bir formal intervyu bo'lmadi. Bahslashdik bugun, chunki o'zimizni sohamizni biz tushunamiz. Lekin menga son kerakida, aniq pul kerakida uni eshitolmadim. Qanaqa miqdorda pul investitsiya qilinganligini. Ammo lekin shunaqa fikrini ifodalashga qo'rqmaydigan inson bo'lsa, menga oson bo'lar ekan va auditoriyaga foydali ma'lumotlar berdik degan umiddaman va unga ishonaman. Bizani kelgusidagi mehmonimiz o'yinchoqlar biznesidan qan inson va O'zbekiston bo'ylab eng ko'p franshiza sotgan biznesmenlardan biri, ayniqsa kafe biznesida. Topingchi, u inson kim? Kommentariyalarda qoldiring o'z fikringizni. Siz bilan Alima Aybekovna bo'ldi. Eng qiziq va foydali rostgo intervyular mening kanalimda.